Zinoning salbiy oqibatlari. Tulki bilan bo'ri harbiy xizmatda do'stlashib qolibdi. Kunlarning birida tulki bo'riga harbiy xizmatga kelmasdan oldingi hayoti haqida so'zlab beribdi. Tulki: xizmatga kelmasdan oldingi hayotim o'zgacha edi. Kun aro ayshi ishrat kayfi safo. Ota-onamning yagona erkatoyiman. Ikkisi ham kazo joylarda ishlaydi. Pul desam muammosiz, jara pul kaftimda bo'ladi. Restoran, bar, kafe egalari meni ko'rsa qarshimga chiqib kutib olardi. Jononalarni aytmay qo'yaver. Bir kun unisi, bir kun bunisi og'ishimda. Kunlarning birida chiroyli badavlat qizchani ilintirdim. To'g'rirog'i ishrat uchun u meni tanlagandek, chanqog'ini bostirish uchun meni ermak qilayotgandek hatto. Xarajatlarim uchun pul ham berib turardi. Munosabatimizni hech kim bilmasin derdi. Dadasi kazolardan qizini nufuzli tibbiyot muassasasiga ishga joylab qo'ygandi. Qizi esa dadasini oddiygina aldab kechasi chiqib ketardi debdi. Bo'ri tushunmay, qanaqasiga debdi. Tulki: erkak qizning har bir istagi dadasi uchun amri vojib. Dada, bugun tungi navbatchiligim edi. Ishxonamga tashlab qo'ying desa bas, bir og'iz so'zi yerda qolmaydi. Eng so'nggi rusumdagi mashinada ishxonasiga tashlab qo'yadi. Qiz dadasi bilan xayrlashib ishxonaga kirib ketgandek go'yo dadasi ketishi bilan qaytib chiqadi. Shu bilan tong otgancha men bilan birga ertalab xuddi ishdan charchab kelgan odamdek uyiga kirib ketardi debdi. Bo'ri tulkiga: endi uylanmasang ham bo'laverarkan debdi. Tulki: nega endi debdi. Bo'ri: og'ishing to'la go'zallaring bo'lsa, bir yoronga qanoat qilarmiding endi debdi. Tulki: yo'q albatta, lekin oila qurishim, farzandli bo'lishim kerak-ku debdi. Bo'ri: to'g'ri, uylanding, farzandli bo'lding ham deylik. O'g'il farzand faraz qil. O'g'ling qo'shniga o'xshab qolsa nima qilasan debdi. Tulkining kayfiyati buzilib ketibdi. Shunday bo'ladigan bo'lsa, xotinni ham, bolani ham chavaqlab tashlayman debdi. Bo'ri: qizishma, nega qizishasan? Bola bo'lgandan keyin senga o'xshaydi-da. Qayerda ko'rgansan tulkining bo'ri yoki sherga o'xshaganini? Hech qayerda. Endi o'ylab ko'r. O'g'ling senga o'xshasa nima bo'ladi? Tulki miyig'ida kulib nima bo'lardi? Menga o'xshab ishratini surib yuradi-da debdi. Bo'ri: endi o'ylab ko'r. O'g'il farzand bergan Alloh qiz farzand bermaydi deb kafolat bera olasanmi? O'g'ling senga, qizing boshqaga o'xshamasa kerak. Agar ikkisining ham tomirida bir xillik yotsa, qizingda sening alomatlaring ko'rina boshlasa-chi, bir kun bu yigitning qo'lida xor bo'lmasmikan? Amaldorning qizi ishlati yo'lida otasini osongina aldab ko'cha xatladi. Bir kun sen ham shu tuzoqqa tushmasligingga kim kafillik bera oladi? Xatolar girdobida g'arq bo'lmagin deyman-da do'stim debdi. Uzoq sukunatdan so'ng tulki: men yurgan botqoq yo'lning oxiri ko'rinmayapti do'stim. Farzandlarim uchun najot yo'li bormikan debdi. Bo'ri: bor albatta. Hadis-i sharifda hamma muammoning yechimi ilm bilan deyilgan. Kimda kim ilm egallasa-yu unga amal qilsa, Alloh uni o'zi yaratgan mavjudotlarning ichida eng fazilatlisiga aylantirib qo'yar ekan. Kimda kim ilmli bo'lsa-yu unga amal qilmasa, bilaman desa-yu rioya etmasa yoki ilm egallashda tamballik, dangasalikka yuz bursa, uning bu fe'li uni botqoq sari yetaklaydi debdi. Xoh amal qilma, ixtiyor o'zingda. Lekin ikki yo'ldan biri seni qarshi oladi. Agar farzandlaringni iymonli, odobli, aqlli, ilmli qilib tarbiyalay olsang, ilmi unga najot bo'ladi. O'zgalarning xatosidan xulosa chiqarib, haq yo'ldan davom etadi. Aksi o'laroq g'aflatda qolsang, sendan-da ko'proq botqoqqa botadi. Ikki yo'ldan biri qarshingdan chiqadi. Buni inkor qila olmaysan hech qachon. Shuning uchun ham bu yuzlanishni inkor qilib bo'lmas yuzlanish deydilar debdi.